Neçe topasın bugün? Bugün. Endi Sredni. Sredni biz məşə ətrafda minamız, minnədi. Oğulaş 300 min. Bir gündə. Bazı günüdə aşağı 300 min, 400 min pul tapadı. Rasxodsuz. Bez rasxod. Yo, aşağı общий. Ya endi rasxod içidəmi? Hə, hə. Variant kəçi. Gəlişərəmiz axı. Variant kəm gəlişərəm. 4.5 min pulu var çıxsa? Çeriz bank kəm bolar. Bir 5 ayı kəm qoyub verərəmizmi? 4.5 min pulu barğa. Variant verəmizmi? Beramiz. Qancaga? Bir ayı da qoyuramızmı? Endi u yağına bank məqsəyə gəlişərəm. Çeriz bank kəm bolar. Variantı varmı? Gəlişərəm. Variantı verəlamız. Yarımiga çıxsak bolarmı? 8 min pulu bo'lsa, bir yilgacha qo'yib berasizmi? Qo'yib beramiz, ha, kelishilgan holatda. 8 min pullaring bo'lsa, mana Sprinter avtomobil o'rtoqlar 1 yilga variantga qo'yib beradi. Albatta, akamizga qo'ng'iroq qiling. Aka, bir kunda qancha pul to'plansa, bu avtomobilda? Men o'rtacha hisobda topganimcha, to'g'rimi? Hech bo'lsa 500 min. 500 min pul topsangiz bo'ladi. Bir kunda qancha pul topasiz, aka? Средний. Meni yurgansiz, aka, mana. Topmadim desa 200 min topasiz. Topmadim deganingizda 200 min topasiz. Ko'chaga chiqsangiz bo'ldi. A 500 min 600 min topgan kunlaringiz ham bo'lgan. 5 min puli bo'lsa, aka, qolganini mana shu Andijon vodiydan bo'lsa, kelishaveramiz. 5 min pul borga variant qilib beramiz. 5-6 oyga qo'yib beramiz, ha? Qo'yib beramiz. Telefon nomeringiz? 10 oy? A 1 yil ekanda, pashta. Yo'q, ketyapman. Xo'p, do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Andijon mashina bozoridamiz. Albatta, mana bunga o'xshagan Ford so'raganlarga, Gazel so'raganlarga, Sprinter so'raganlarga, xullas hammasidan bor. 1 yilga variantga ya'ni Sprinter avtomobili bor, 8 ming pullaring bo'lsa, qolganini 1 yilga qo'yib berar ekan. Undan tashqari Ford avtomobilimiz bor, 5 ming dollarga. Gazel bor, mana bunga o'xshagan Kamazlar bor. Kelishilgan holatda bu avtomobilimiz ham sotiladi. Faqatgina like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'lgani. Video juda ham udar bo'lyapti. Albatta, nomerlarni yozib chiqish xolasidan, ya'ni nomerlarni qo'yishim uchun sizlar like bossalaring ko'proq. Albatta, nomerlarni iloji bo'lsa qo'yib yozib ketishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar. Hammaga omad. Barchaga assalomu alaykum. 90-chi yil Kamaz so'raganlarga o'rtoqlar, mana Kamaz avtomobildan sumka qilishni boshladik. O'zi aslida vartovoy bo'lgan, lekin buni samosval qilingani mana. Tayyor, samosval qiling. Nima bo'ldi aka bunga? Bunday salniga qo'yib yubordi. Salniga qo'yib yubordi? Bo'ldi. Motor yaxshimi? Motor yaxshi, aka, standart. Motori yaxshi, standart balonlari. Balonlari aka 4 ta yangi. 4 ta yangi olib qo'ydim mana. Ha, bular yangi aka. Oldida 80% aka. Oldida 80%. Oldiga yangi olib kelgan. Ha, oldiga Средний мосқа yangi qo'ygan. Ha, bu двойной мос menda. Ikkitalikda mos, ha? Ha, mos. Nechta tonna oladi endi bu aka? 18-15 tonna olaveradi. 18-15 tonna olaveradi. Kamaz minaman deganlarga, pul topaman deganlarga 13 tonna buğday sig'di. 13 tonna? Buğday sig'di. Ha, buğday sig'di 13 tonna ham bosib yurdilaring, ha? 11 tonna, 1.5 tonna silos sig'di. Uzunligi qancha buni? 530 aka, uzun. 530 nechta otkichiga ega bu aka? Bu aka 260 ta yozilgan. 260 ta, to'g'rimi? Rasxod qana bo'lyapti buni aka? Ba minib yuribsiz. Ha, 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 aka o'zimiz ishga, saraka, sarakada endi bu. Kilometrga emas. Salar aka. Salonlar avzot, astana qilib. Salon holatlari mana. Barlargacha bo'lib. Orqasida joyi bor, ya'ni borib ko'rsa bo'ldi, barlargacha bo'lib. Barlari bor, ha? Ha. Rasxod yo'q mashinani? Xudo xolasi yo'q aka, shu salar aka minish kerak aka. Salar aka kuyib mashinani minish kerak. Metan qo'yib olsa ham bo'ladi-yu bunga. Qo'yish kerak endi metancha. Nech pul narxi? Kelishtirib aytaverasiz. 10 ming deyapsiz, kelishamiz xudo xolasa, aka. 10 ming deyapsiz, kami bor. Devo, yangiroq Devo bo'lsa, barter qilaveramiz. Barter qilamiz. Bo'ldi. Qancha puli bor sizning naqd puli bor? 5 ming puli bo'lsa, aka, qolganini mana shu Andijon vodiydan bo'lsa, kelishaveramiz, aka. 5 ming pul borga variant qilib beramiz. 5-6 oyga qo'yib beramiz, ha? Qo'yib beramiz. Telefon nomeringiz? 10 oy? 1 yil ekanda, pashta. Yevropaga ketyapman-da, aka. Ha, 10 oyda. Minadigan odam yo'q, aka. Yevropaga ketyapman, xudo xolasa. Bo'ldi. Minadigan odam mashinaga ketyapman. Telefon nomeringiz? 94lik. 94lik. 565. 565. 36. 36. 06. 06 raqamiga qo'ng'iroq qilaveradi. O'rtoqlar, 5 ming dollar pullaring bo'lsa, 10 oyga variantga qo'yib beradi ekan mana. Kelishilgan holatda albatta 15 tonnaga chuqtib ko'taradi. Ko'taradi xudo xolasa. Xo'p. Bozoringiz aka, sog' bo'ling. Qachon chiqarish? Ford. Xo'p, Ford so'raganlarga 91-yilda ishlab chiqargan Ford avtomobili, bortin uzunligi 360 tentli bortlisi, qo'sh balonli Fordlardan. Albatta, Andijon mashina bozoridan. Pulilar qilingan, chexol bo'lgan. Polni chexoli bo'lgan ekan mana. Qiziqarli bo'lsa aloqaga chiqinglar.
Satamız bu maşinelerde. Maşine prosta udar. Yani çıralı kıp tayarlayıp koyulgen. Koş balonlısı. Bir tane bar pilosu raması bütün. Bu kayta cihaz bugün mi ki bu? Kayta cihaz bugün ha bu? Maşine kayta cihaz bugün. Ramma kaytadan terilgen ha? Terilgen. Öziz namiz de. Bu arası özü nimaga moslangan ekan da. Uchta projektori bor, chirog'i bor. Ya'ni mol qo'y tashlasangiz bo'ladi, chorva mollari, shunga o'xshagan narsalar tashish uchun mo'jallab qo'yilgan. Sababi bozorga chiqyapti turgan mashina. Bozorga chiqib, bilsangiz bo'ladi, mashinaning ovozini eshityapsizlarmi? Mashina ovozini motor tiniq ekan haqiqatan. Men ham eshitmayapman to'g'risi. Tentga bortga ruxsati bor, 2 metani bor. Maşına tayinlangan holatda. Mol tashigani o'zi bilinib turibdi. Chunki orqasida zina qilib qo'yilgan. Motor nechilik aka? Qanaqa motor? Elektr motor, ha? Akkumulyator yangi. Moyra sotqimaydi. Bu antifrizmi? Antifrizda. Nech pul? 6000 dan ozgina kami bor. Kelishtiramiz. Qancha puli bor sizning? 5000 puli bor sizning? 5000 inshaalloh. 5 tepasida. Telefon nomeringiz? 91 lik 476 476 43 18 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Kelishamiz. Mashina bo'lsa barteran qo'yaveramiz, shunga bo'lib mashinamiz. Faqat narxmi? 1.5 ming puli borgan variant qo'yaveramizmi? O'zingiz meni yurganmi? Bir kunda qancha pul topasiz aka? Средний. Meni yurgansiz aka mana. Topmadim desa 200 ming topaman. Topmadim deganingiz 200 ming topasiz. Ko'chaga chiqsangiz bo'ldi. Ha, 500 ming, 600 ming topgan kunlaringiz ham bo'lgan. Qo'sh balonga bu nechta tonna bosasiz aka? 5 tadan topib 20 tagacha hayvon yuklaganman. Kilosini bilmayman. 20 tagacha hayvon yuklagansiz. Dedi 5 tonna hisobida. Yo'q, 5 tonna emas, 2.5 tonna, 3 tonna. 3 tonna ko'taraveradi, ha? Bo'ldi aka. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling aka. Sport minaman deganlarga ishqozlari bo'lsa albatta like bosib qo'yamiz o'rtoqlar. 2008 ha? 2008-yil Andijon mashina bozoridan Gazel so'raganlarga mana Gazel avtomobili. Uzunligi qancha aka? 420. 420 motor? ZMZ motor, 420 uzunligi, metallari bor. Qo'sh balon. Razdatkasi bor. Razdatkasi bor, ha? Konteynerdan ekan, ha, polni. Konteynerdan yasalgan, ya'ni baquvvat bo'lishligi uchun. Balon holati. Metani bor, bu yoqda ham, u yoqda ham metani bor mana. Pollik chuxullari joyida mana. Razdatkasi bor ekan mana. Motor zimiz ekan. Xo'p, motor moy yemaydi aka. Rasxot yo'q. Metani bor. Qani, chureqchi. Motor qilish shart emas, ha? Qilingan tayyor holatda. Nechta tonna oladi aka bu? 4 tonna, 3 tonna, 3.5 tonna. 3 tonna yuk ko'taradi bemalol, ha? Nech pul so'rayapsiz bunga? 8000 so'rayapsiz. 8000 naqd bo'lsa? Kami bor. 8000 kami bor. Naqd pulga qanchaga beramiz? Kelishamiz. Bir 6.5 puli bor chiqsinmi? 7000 ga beraman. 7 ga bergaysiz, yo'q, 7 ni ko'rdi, qo'shilsa yuradi, ha? Bir 4.5 ming pul borga variant qilamizmi? 3-4 oyga. Kelishasiz. Telefon nomeringiz? 99. 99lik 903 93 63 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Mashina o'zingiz nomingizda? O'zingiz men yurganmi? Aka, bir kunda qancha pul topgansiz aka bu avtomobilda? Bar o'rtacha hisobda topgansiz, to'g'rimi? Nech pul sizlarga? 500 ming topsangiz bo'ladi. 500 ming pul topsangiz bo'ladi. Eng kamida bo'lmadi deganda 300 ming pul topasiz.
Bo'ldi. Mashinaga barcha bormi? Shu bob bo'lsa kelishamiz, ha? Xo'p, bozor bilsa aka, sog' bo'ling. Mana hurmatli obunachilar, shunga o'xshagan gazellar minaman desalar ham, yana tayyor gazella avtomobili 3 tonna yukni bemalol ko'taradi. 2010-yil Sprinter avtomobilidan uzunidan so'raganlar bo'lsa, mana Andijon mashina bozoridan. Qancha yurgan aka? Yangi motor bosgan. Ha, yangi motor? Nechilik? 104 benzin. Propametanda yuradi aka. Propametanda yuraveradi. Hozir yoqilg'i nima unda? Yoqilg'isi. Propametan. Yoqilg'isi hozirgi momentda propan metan ekan. Bu uzunidan aka, 4.20 mi? Uzunlik 4.20'likdan. İçi, bunu içi. İkita resol qo'shtirib qo'yilgan, ya'ni resor davobga qilingan. Bu zapaska borgan, ha? 4.20 ichi. 15 kuba mı bu? Ha, 15. 15 kuba. Ham propan ham metan. Motor 104 motordi mana. Aka motorni ko'rsatdi. Motor holati. Motorda moy yemaydi aka, rasxod yo'q. Yo'q. Metandiki. Bunisi propan. Propan, u moy metan. Ha, bu yerda metandiki bor. Bo'ldi. Nech pul endi bu narxi? 14.5 ming. 9 aylik. 10. 14.5 ming kami bor. Bozor narx qildimi? Yo'q, endi turibmiz, xudo xolasi. Hali narxiga yo'q. Kelishilgan holatda sotadi lekin mashinamiz, ha? 14.5 ming so'rayapsiz. Qancha puli bor sizning narx puli bor aka? 12 atrofida bitib qolami? Yo'q, undan baland atrofda. 12 ning tepasida bitadi. Telefon nomeringiz? 99lik 334 66644 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. Varianti bormi? Kelishamiz. Varianti beramiz. Yarimiga chiqsak bo'laveradimi? 8000 atrofida puli bo'lsa. 8000 puli bo'lsa, bir yilgacha qo'yib berasizmi? Qo'yib beramiz, ha, kelishilgan holatda. 8000 pullaring bo'lsa, mana Sprinter avtomobil o'rtoqlar 1 yilga variantga qo'yib beradigan. Albatta akamizga qo'ng'iroq qilib, kelishib olsalaring bo'ladi. Mashinaning yili 2010. Qiziq bo'lsa albatta. Xo'p, 2014-yil o'rtoqlar. Largus minaman deganlarga, mana Largus avtomobillaridan suvga qilishni boshladik. Ozgina shu yerda shilingan joyi bor ekan. Qani bitta ochiq chekini ko'ring. 9000 dollarga. Kelinglar, zudlik bilan sotiladi. Alo. Oo, motor Renault motor endi, ha? Xo'p, ABS tormoz bor, metan bor. Ha. Xolat. Qancha yurgan aka bu? 260 ming yurgan. Qulibmi bu? 260 ming yurgan mana. Orqasida ham joylari bor mana. Orqada 2 kishilik, oldi 3 kishilik, 7 kishi bemalol ketsangiz bo'ladi. Prosto ekanda aka, konditsioner yo'q ekan, ha? Endi nima, sidina qizmaydi ekanda. Bo'ldi. Nechpa so'rayapsiz aka? 8000. Kami bor. Qancha qilishdi bozor aka? 7.5 qilishdi, bergangiz yo'q. Qo'shilsa yuradi 7.5 ga. Devo mashinalari ham bor. Devoga barter bor. Variantchi. Telefon nomeringiz?
97'lik 472 50-03 rakamiga qo'ng'iroq qilish uradi. Kelishilgan holatda ayb yo'q, rasxod qilmaydi. Bu burchak chekrasiyasi bor, parasi ham shu qadar. Bu yonda? Xo'p. 14, ha? Xo'p, 2014-yil. Yana bitta Largus avtomobili. Bu ham 7 o'rindiqlar, ha? 7 o'rindiqli, Javatis, bu 7 o'rindiqli. Bu ham Renault motor. 4-inch pakalini. Ham propan. Ham metan. Ha, propan do'z, ha? Qarang, pakalini bo'lsa hidi chiqmaydi deyshadi. Rostmi shu gap? Ha, hidi kelyapti. Yo'q. Demak. Demak, rozagan, ha? Pakalini qo'yish kerak ekan-da, gaz bo'lmasa, propanni. Propanni agar pakalini bo'lsa hidi chiqib nima bo'lyapti? Bo'ldi, qancha yurgan bu aka? 379 ming yurgan. Kanday uzib qo'yamiz, ha? Poli tashlab qo'yilgan, chixol, konditsionerlar bor, magnitofon. Buni holatlari. Sidinasi qizidi mana. Sidinalar qizidi ekan aka, ha? Sidir ha qiziydi mana. Orqalar ham kengina. Rabochiy holatda endi mashinamiz. Albatta. Aka qancha yuradi unda? Pakalinadami? 600-650 yuradi. Yumal qanaqa bu propan u? Tagida 65 talik. 65 talikda 600 dan o'tadi. Tagida. Balon tagida. Kraska bo'lib udar bo'lgan joylar bormi aka? Hozir bor, ikkita anaqa. Detallar. Ikkita joyda. Bu yerda ham aerobak bor ekan mana. Udar yo'q mashinani. Nech pul so'rayapsiz? 8800 yapmiz. Kelishtirib beramiz. 8800. Kami bor, kelishtirib beramiz. Qancha qilishdi bozor aka? Endi qilishyapti. To'g'risiga bergani bor endi, to'g'ri. 7.5 atrofiga yuradi mashina. Yo, 7.5 gacha qolib qoladi. Qo'shiladim. 8000 atrofiga beraveraman. 8000 atrofida. Telefon nomeringiz? 97'lik 472 45 15. 4.5 ming puli borga variant beramizmi? Beramiz. Beramiz. Qanchaga? Bir yilga qo'yaveramizmi? Endi u yoqqa bankman qilsak kelishib. Sheriz bank ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Kelishaveramiz, ha? Bo'ldi, xudo xolasa. Telefon qilishadi, xolasalaring variantga, xolasalaring Cheriz bank orqali ham kelishilgan holatda sotiladi. Ha, bu mashinaga ham barter bo'laveradi. Yaxshiroq mashina bo'lsa, shunga bob bo'lsa kelishaveradi. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin, sog' bo'ling. Xo'p, 2013-yil. Yana bitta Largus o'rtoqlar. Metan bor. 4-inchi pakalina bu ham, ha? 65 talik balon, ha. 65 talik Renault motor bu ham, ha? Saks klapan. Bo'lmagan ham aka. Shu moyka qilinmagan ekan. Konditsioner ishlaydi aka. Ha, ishlatsa bo'ladi. Pioner magnitofon, chixollar. Sidina qiziydi. Hozir ham qiziydimi? Ha, ishlaydi aka. Kraskasi qanaqa buni? Udar bo'lib keltangan joylar yo'mi? Petnor bor xolos, bir ikkita joyda petnor bor xolos. Toza. Suyagi toza mashinani. Tagidami endi bu? Ha, gaz bo'ldi. Bu nechtalik bu? 65 talik. 65 talik. Qancha yuryapti aka bunda? 200 yuryapti. 200 km yuradi 65 talikda. Oynak açıladı ha bu? Ya açıladı. Orta oynak açıladı. Şimdi açılışım cevuna kabası. Yan başı sal, tero ham açıladı ha? Kaç portuşka buladı. Kaç yürgen dizek ya bunu? 164 mi buldu yani? Halalı pay yürgen. 164 mi yürgen? Halalı pay. Orka aldı sizin arası hem kız idikken. Orka kız mıydı legin ha? Ne iş buluyordu bu? 8.5 ile cinde otu veriyoruz. 7.5 ile var çıkıyorsun mu? Sotamızın nakli borga? Kelishamiz, ha? Variant qachi?
Kelishaveramiz ha. Variantga ham kelishaveramiz. 4,5 ming puli bor chiqsa, bankdan qilib beraveramiz. Cheriz bank ham bo'laveradi. Bir 5 oyga ham qo'yib beraveramizmi? Telefon nomeringiz? 99lik. 790 55 03 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar, hurmatli obunachilar. Mana sizlarga variantga, bankga, xullas hamma yo'g'i yaxshi, tayyor metani bor. O'zingiz nomingiz ham mashina, uyaltirmaydi xudo xolsa. Motorlari yaxshi aka buni. Rasxot yo'q ekan. Nima rasxot yo'q, xo'p. O'zingiz bilsak aka, sog' bo'ling. Yili 12. Xo'p, 2012-yil Hyundai Porter minaman deganlarga Hyundai Porter avtomobili tentli bortlisidan sumka qilishni boshladik. Albatta tenti ham bor. Bort uzunligi 285likdan. Qani aka, o'tkizdingchi? 60 raqamida. Chassis nomerda. Tenti bor. Kochinni sidinlar ortada, bir orqada joy. 307 ming yurgan sidina qizidi. Konditsioner bor. Magnitofon ishlaydi mana. Polilar qilingan, tayyor. Rul regulovkasigacha bor mana. Nima des? Nimaga? Yo, nimaga so'rayapsiz? 100 ming obunachim bor aka. Xudo xolasa tez kunda 100 mingta bo'ladi. Bilmadim aka, endi so'raymiz mana hozir. Ichkarilar. O'tiram aka. Bir yarımga tushadi aka. Bir yarımda bir yadro. 13 ming. 13 ming. Kami bor. Kami bor. 2ta 3 talik qo'ysak 1 yarim mingga tushadi. Ha, ha. Hozir rabochiyni 250-300 dollarga beradi 100 talikni. Olib rabochiyni. Hozircha qo'yib tursangiz ham bo'laveradi. Bitta yaxshi usta topib. Sababi hozir nima bo'lyapti, hali narx tushib boryapti. 1800 gacha ketdi ularning narxlari. Nech pul buni kelishaylik endi birata. Ha, 12 ning atrofiga sotamiz. 12 atrofida sotamiz. Variant qilib beramizmi? Mayli, chicha-picha birar oyga qo'yib beramiz, ha? Qo'yib beraveramiz. Yetmaganini kelishtirib berasa? Yetmaganini kelishtiramiz. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik 380 380 4555. 4555 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Ozmozini kutib beraman dedingiz. Mashinaga barteran qo'yib beramizmi? Qo'yaveramiz. Kraska bo'lib, udar bo'lib, kalta yegan joylari. Endi strashni joyi yo'q. O'zingiz minib yurganmi? Ha, o'zim. Nech pul topasiz mumkin? Endi srednyi. Srednyi biz mashina atrofida minadi. O'g'ilashi 300 ming. Bir kunda. Bir kunida osha 300 ming, 400 ming pul topadi. Rasxodsiz. Bez rasxod. Yo'q, osha obshi. Ya, endi rasxod ichidami? Ha. Bo'ldi, xo'p. 300 ming 400 ming pul topsa bo'ladi ekan bir kunda. Shu o'rtada atak Toshkentga qatnamagan holatda. Toshkentga qatnamaydi, Toshkentga chiqmaydi. Bo'ldi, bozorga bersa aka, sog' bo'ling. Xo'p, 2012-yil Hyundai Porter avtomobili. Izatermizmi? Izatermiz. Termiz, u qopqoqlari ham bor ekan o'sha. Rasa nima bo'lib ekanda? Xo'p, balon holatlarini ko'rasizlar. Yangimi bu? Rabochiy ekan, ha? Metallari bor. Bu tarafda ham, bu tarafda ham. Kraskasi qanaqa ekan? Kraska. Kraskasi bormi? Kraska. Kraskasi. Kraska yo'q. Kraska yo'q. Qancha yurgan bu? 117 km. 117 ming yurgan. Izotermiz albatta. Rul regulovkasi bor mana. 33 talik motorda konditsioner bor, sidina qizidi, bak voy qizidi. Orqasida joyi bor edi. Chexol kiygizib qo'ygan, endi yangilab qo'ysangiz bo'laveradi. Mana. Motor 33 talik, 33 talik motorda 133 talik, ya'ni ot kuchi.
Neç pul bu endi? 14 ming gapdi. 14 ming. Firma nomerda. Firma nomer. Neç pul qilishdi buni? Bozor neç pul qildi? 12. 12 qilishdi, bu yerga yozib qo'shilsa yuradi, a? Telefon nomeringiz? 94lik. 94lik. 101. 101. 75-75. 75-75 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Varianti bormi? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz, a? Kelishilgan holatda yarim pulini bersa, hech bo'lmasa 60-70% ni bersa, qolganini bir yilgacha qo'yib beramiz. Bo'ladi. Telefon nomeringizni aytdingizmi? Aytdingiz, a? Bo'ldi aka, xo'p. Mana hurmatli obunachilar, bemalol kelishilgan holatda sotsangiz, ya'ni sotib olsangiz bo'ladi, ya'ni bir yilgacha variant qo'yib beraman deyapti. 50-60% ni to'lasangiz. Xo'p do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Andijondamiz. Hozir sizlarga bitta yangilikni aytib o'taman. Ya'ni Telegram kanalimiz bor. Albatta Avto Savdo Andijon. Avto Savdo Andijon degan Telegram kanalimiz bor. Shu yerda ham bemalol o'zingizni reklamalaringizni qo'yib yoki mashinalarni tanlab, shu yerdan sotib olsangiz bo'ladi. Telegramga albatta obuna olib qo'yasizlar. Ya'ni Afsona TV'dan deb qo'ysalaring bo'ldi. Bu sizda chiqmaydi, a? Ya'ni o'tgani chiqmaydi, a? O'tgani chiqmaydi. Shu yerdan ham Andijon bo'lsangiz, qaysi davlatdan bo'lishingizga qat'iy nazar, bemalol tomosha qilib, obuna bo'lib ko'rsalaring bo'ladi. Arzon mashinalar juda ham ko'p. Avto Savdo Andijon kanaliga obuna bo'linglar. Eng zo'r kanal, xudo xolisa. Xohlagan mashinalar turlari mavjud. Xudo xolisa, obuna bo'lib ko'raveradi. Reklama ham ketaveradi, a? Reklama ham ketaveradi, hamma yo'q bor. Reklamalaring bo'lsa ham albatta Telegram orqali murojaat qilib, bemalol reklama qo'ysangiz ham bo'ladi. Go. Back.